Assalomu alaykum, Dangal Savdo YouTube kanalimizda ashaddiy qadrli, hurmatli порода ishqibozlar. Sizlarga bir bosh novvot ranglisida, xudo xohlasa, semental, kungaboqar semental xonajinimiz qochmaga yaqin holatda, shoxli variantidan. Qo'ra yebicharlar, oq tumshuqligi, hop, ostlari, stakan tuyoqligi ham yo'q, yaxshi, xudo xohlasa. Bahrom hoji akamizdan chiroyli qilib, qisqacha qilib yoritib beramiz. Ishqiboziga narxi yo'lida unaqa 35 bundan bunaqa demaymiz, yopishtirib yopishtirib aytib qo'ya olamiz, ishini bitirib qo'ya olamiz, xudo xohlasa. Videomiz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Guliston qishlog'idan, Bahrom akamni o'zini bittayu zo'ridan. Ha, voy aka, yaxshimisiz, jimisiz? Qalaysiz endi? To'g'ringchi, sekin yurgizib gaplashaveramiz. A, yebicharlar yaxshi ekan, a, bu aka? Yerlari zo'r, xudo xohlasa. Коробка lar yaxshi, tuyoqlari tik tuyoq, ostlari qaymoq rang bo'lib turibdi, o'ziga o'xshab. 4 oyda po'stkalari, xudo xohlasa. To'xtavering, to'xtavering, ehtiyot, rosa suv o'ynadi artsonda. Ha, beti ham ho'l bo'lib ketdi, qarang, rosa suv o'ynadi. Endi suv ichadi desak, bu artson yoniga borib, kallasi rosa suvga pishdi. Ko'raverasizlar, ko'ringlar, ostlari zo'r, to'rtta соска, ortiqcha hech nimasi yo'q, походка lar yaxshi. Bo'ylari qancha deymiz, hoji aka, buni bo'yi? Bo'ylari 120 oshiq chiqadi. Oshiq. 122, 23 atrofida. Где-то 2 oyda buqatalab chilla o'tishiga ekanda rosa. Ha, uzoq 2 oyda. Osmon issiq o'tib olishiga, yaxshi paytga qochaverar ekan. Shoxini kestirish kerak, lekin bu bag'am Kestirsa yana kestirsam dedi, bir ikki kun baribir nimada bo'ladi dedi, xunuk bo'lib qolmasin, olgan odam kestirsin. Kestirsa, bu mol bundan ham chempion bo'lib, bundan ham sifat kirib ketadi yana. Albatta. Ko'ringlar, oq tumshuqligini, kiprigigacha oq lekin. Ha, tumshuqlari ham oq tumshuq. Yoshiga yosh. Dog'i ham yo'q buradan. Bir 10 oylik bo'lsa kerak edi, ha. Shunaqa. Yaxshi narxida endi eng qiziq joyiga yetib keldik. Narxi ham Birpas chiroyli qilib qilib beramiz, xudo xohlasa. Nechi pul qilib berasiz, hoji aka? Narxini 32 berishaveradi. 32 million. Xudo xohlasa, ha. Kam bormi axir? Ha, endi lepinda yo'l qilib beramiz, xudo xohlasa. Obunachilarimizga. Bitta yo'lini qilib, chiroyli qilib bering, yana yeting. Siz nomingizdan kelganlar 31 beraveradi. 31dan, ha, dangal. 31 berishaveradi. 500 tushmang, 1 million tushing, chiroyli qilib. Emas, 31 berishaversin. Shundan keyin chiroyli savdolar boshlaysizlar. Endi bunda yo'lini ham qilib beramiz. Ha, yana savdosi bo'ladi ozmoz. To'g'ringchi, nimalar yeb tashlamasin, мусор lar. Voy bechora, uni qarang, xo'ralik mol mol yesa, keyin o'ng'aradi, bo'lmasa o'ng'arilmaydi. Bunday qarovtalab, lekin qarovsiz qolgan hali mollarni ichida yurib, Bu rosa vес olishiga yetib ketdi. Bu qo'rqoq ekanda mollarni. Ha. Nima qilinmagan, qaralmagan. Kattaroqlar ichida bo'lgan Ha, bo'lsa. Kattalar ichida qolib ketib. Lekin shoxi ham yumshoq shoxdan aka bu, hoji aka. To'xta, ushlab turing, ehtiyot. Shoxini ko'ringlar, yumshoq shox, kesilsa ham juda chiroyli bo'lib qoladi, kallalar juda kelishib ketadi. Bo'ldi, 31dan savdosini qilib olaverasizlar. Xudo xohlasa. Ish bitaveradi, sementali bo'lib olasiz, zo'r sementali. Ranglari ham toza, ko'ryapsiz. Nomerlar aytaveringchi. Yursin. 90lik. Yursin, aha. 507 0305. 507 0305. Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Guliston qishlog'idan sizlarga sementalni novvot ranglisidan, novvot taglisidan, chempiondan ko'rsatdik. Ketaveramiz, marhamat, yuraveringchi. Endi bitta oxir marta походка larni tepadan ko'rsatib, ehtiyot, aynalaversin, bitta aylantirma. Joning sog', baquvvatling, qarang, mashalloh. O'zi mopurish odam shuni bo'ldi, shoxini olib tashlab ko'rib bo'ldi ko'zda. Tushuntirishni kerak, shoxini shuni olingan holatida bitta ko'rasiz. Dehqonga ham teng bo'lishaveradi. Ammo dehqonbob narxi yetdi, xudo xohlasa. Ish bitaveradi, ko'raverasizlar.